Keçirasız gazımız bor, tüllamız bor, uranımız bor, paxtamız bor, zahmatkash, mehnatkash xalqımız bor. Biz nima? Yani 50 yil kutamız mı? Nima O'zbekiston xalqi? Prezident qilyapti. Prezident hali hamiyatlar yo'q. O'zbekiston yo'lga bermaydi. Qo'shtaga ketaman. Hamiyat qilaman. Qatdan yig'adalar. O'zbekiston bo'lajak. Keçirasız gazımız bor, tüllamız bor, uranımız bor, paxtamız bor, zahmatkash, mehnatkash xalqımız bor. Biz nima? Yani 50 yil kutamız mı? Keçirasız gazımız bor, tüllamız bor, uranımız bor, paxtamız bor, zahmatkash, mehnatkash xalqımız bor. Biz nima? Yani 50 yil kutamız mı? Keçirasız gazımız bor, tüllamız bor, uranımız bor, paxtamız bor, zahmatkash, mehnatkash xalqımız bor. Biz nima? Yani 50 yil kutamız mı? Yaşaş gerek o zaman. Keçirasız gazımız bor, tüllamız bor, uranımız bor, paxtamız bor, zahmatkash, mehnatkash xalqımız bor. Biz nima? Yani 50 yil kutamız mı? Bana ertalabda korxonamızda oldidagi holatni ko'rib turibsiz o'zlaringiz. Bu ishchilar ertalabda kelib bizlardan ish talab qilyapti yoki pul ber, 3 oy biz qanday ish to'xtatamiz deyapti. Biz men ham ish boshqaruvchi sifatida mana shu korxonaning talabi bu mutasaddilardan maqsad nima bu elektr bilan gazni bermasdan xalqni ishsiz qo'yishlikdan bu xalqni g'azabini qo'zg'atishdan bu xalqni nima deydi kayfiyatini bu erta tongdan bu holatda bo'lishligiga olib boradigan darajadagi holatni nima kerak bor bu bu qayerga qarayapti bu mutasaddilar bu iltimos qaranglar bu xalqni ahvolini ko'ryapsizlarmi bu ishchilar ish qilib ber deyapti qanday ish qilib beramiz mana eshiklarimiz ber kirgizmayapti gaz yo'q qayerda ishlaysan qanday qilib beraman senga joy deyapti bu bularga bir mutasaddilar javob qilar bir e'tibor qilar xudo xayringni berganlar qaranglar bu xalqni holati bilan bir e'tibor qilinglar chiqinglar tashqarida ko'chalarda yur prezident aytganda yetib kiyimda keyin xalqni chaqir kechirasiz gazimiz bor tillomiz bor uranimiz bor paxtamiz bor zahmatkash mehnatkash xalqimiz bor biz nima yana 50 yil kutamizmi qanaqa odamsanlar holatni qara bu ertalabda shu zarurni kayfiyatlarni buzib odamlarni sog'ligiga ta'sir qiladigan darajada bunaqangi holatlarda qilishdi mana shunaqa yuraver mustaqil partiya tuzaman desa bular siyosatga qarshi ekan bular shavkat mirziyoyevga qarshi ekan deb yuraver mustaqil partiyasiz agar partiya bo'lganda edi mustaqil partiya bo'lganda edi mana shu qilayotgan gazni yopib ketyapti o'zbekiston o'zini gaziga o'zi xo'jayin emas biron bir siyosiy yoki bo'lmasa mana shu davlatlar bilan o'rtasidagi qilinadigan hamkorlik sog'lom hamkorlik ya'ni nima deydi birovni vassali qo'pol qilib aytganda birovni bir gumashtasi sifatida o'zbekistonga o'zbekistonda bir siyosatchi bo'lib ishlagandan ko'ra mana shu davlatlar bilan hamkorlik qilib yoki bo'lmasa o'zbekistonga kerakli texnologiyalarni olib kelib o'zini gaziga o'zi xo'jayin chiqishi mumkin edi agar o'zbekistonda muxolif partiyalar bo'lib
kurashib, mana shu tepadagi o'tirayotgan o'tirgan haromxo'rlarni qilayotgan ishini noto'g'riligini ko'rsatib, o'zini bir nima deydi, dasturlarini e'lon qilib, o'sha dasturlari bo'yicha nomzodi bo'lgan odamini prezidentlikka olib kelib, mana shuna yutib chiqib, halol, to'g'ri, xalqni o'ylaydigan odam mamlakatni mana shuna boshqarib, to'g'ri siyosat yuritganda edi. Mana shu yerga hozir mitingga kelgan odamlar, mana shu hozirgi siyosatchilarni o'zini ham, urug' aymog'ini ham so'kib qarg'ib ketmasdi. Hozir mana qaytib chiqib ketyapman deb hammani so'kib haqorat qilib ketdi. Mana shu tepadagi o'tirgan siyosatchilarni haqorat qilib so'kib ketdi. Gazchilarni ham so'kmadi hattoki. Chunki bilib o'tiribdi, gazchilar aytayapti. Soat 1 da yopishimiz kerak edi, 3 da yopganimiz uchun endi jarima qilib pechatlab ketdi, ochilmaydigan qilib qo'ydi dedi. Endi ertaga ham bilmayman endi ochilmasa kerak metanimiz dedi. Mana hozirgi bo'layotgan Toshkent shahridagi bitta metan shaxobchasidan aytayapman. Men ham oddiy odamman. U mana ko'plar hukumat yoki boshqalarga tanqid qilaman. Avliyo yoki masalan bir qanaqadir qudratli odam emasmi? Ayrim odamlardan yoki xalqimizda mana shu qo'rqoq bo'lib qolgan bir bechoraga o'xshab qolgan xalqimizdan salgina farqli tomoni men gapiraman. Tanqid qilaman. Ochchasiga gapiraman shu mana shu qilayotgan noto'g'ri harakatlarni, siyosatchilarni, aybini, xatosini ochib gapiraman. A sizlar gapirmaysizlar, partiya tuzaman desa qo'llab-quvvatlamaysizlar. Mana shuncha ommaviy axborot vositamiz bor, birortasi Qidnazir Allaqulov yoki bo'lmasa boshqasi partiya ochamiz, harakat qilamiz deganda birortasi bormadi. Birortasi yana chiqib olib turib, o'zicha intervyular tashkil qiladimi? O'zbekistonda siyosat haqida bo'layotgan ishlar haqida, balobatlar haqida. Hammasi 200 lamachi, hammasi mana shu hukumatni odamlari. Shaxsan odam bo'lmasa ham kimgadir xizmat qiladi ular. Bitta ko'zgu hech kimga xizmat qilmaydi, hech kimga. O'ziga o'zi xizmat qiladi va xalqqa xizmat qiladi. Ana shuning uchun ham tepadagilarga ham yoqmaydi, joyi kelsa davlat xavfsizligiga ham yoqmaydi. Yoki masalan prokuratura, ichki ishlar hammasi itidan battar yomon ko'radi meni. Chunki mana shu xalq borini borligicha bilishga haqli deb mana shu ko'zguni faoliyatini yo'lga qo'yganman. Afsuski, xalqni o'zi ham qo'llab-quvvatlamaydi ko'zguni. Imkoniyatim boricha harakat qilaman, lekin bitta ko'zgu ish narsa qila olmayapti mana. Lekin ommaviy axborot vositalariga milliard-milliardlab shu beldozda 600 mi, necha yuz, 600 mi, 700 dir, nechidir milliard pul ajratilibdi hukumat tomonidan ommaviy axborot vositalariga. Qani ular haqiqatni gapiryaptimi? Shuncha pulni nima qilyapti, xalqni pulini? Xalqni aldash uchun sarflayapti bular. Mana hozir bitta misoli, mana metanga kelib ahvolni o'zim bugun ko'zim bilan ko'rib, yana bir marta guvohi bo'ldim. Ana bechora so'kib qarg'aganlar salkam miyasiga qon quyiladigan darajada achchig'i chiqib gapiryapti. Yana qayta aytaman, agar mustaqil partiya tuzaman deganlarga xalq yordam bermasa, xalq o'sha tomon bo'lmasa, aytib qo'ya xalq, mana shunday xor bo'lib yuraverasizlar. Mendan bu gapimdan xafa bo'lmanglar. Mana shunday xor bo'lishda davom etasizlar. O'zing gazingga ham o'zing xo'jayin chiqa olmaysan. Mana noto'g'ri ishlar bo'lsa ham jim yurasan, hattoki soyaga 2 million 400 so'm 400 ming so'm to'laysan desa to'laysan ham. Mana soyaga to'layapsan-ku tonirovkaga. Yo'q narsaga. Ya'ni zontik bilan quyoshdan o'zing himoya qilsang pul to'lamaysan. Uyinga parda ilsang, quyosh kirmasligi uchun pul to'lamaysan, lekin mana bu mol-mulking hisoblangan mashinanga tonirovka qilsang, ya'ni quyosh kirishini cheklaydigan, ya'ni seni quyosh urmasligi uchun, issiq urmasligi uchun o'zingga o'zing yaxshilik qilaman desang, pul to'laysan. Nima uchun senlarda mashina pul shiradi? Chunki sizlar tonirovka qilishni yaxshi ko'rasizlar va buni hukumatdan biladi. O'shaning uchun sizlar soddalaringdan foydalanib, mashina pul shilishni yaxshi ko'radi, yo'q narsadan ham. Ya'ni inson qadr yilida qildi bu ishni. Ochchasiga aytayapti. Inson qadr yili bo'lgancha 2 million 400 ming so'm qilib qo'ydik, deyapti. Yana nima qilish kerak, sizlarning ko'zlaring ochilish uchun?
Oxirgi gapim yana shu. Mustaqil partiya tuzaman deganlarga yordam bermas ekan bu xalq. Harakat qilmas ekan mustaqil partiya tuzilishiga. Mana bu 5 ta laganbardor cho'ntak partiyalar bilan hech qanaqa kelajakka erishib bo'lmaydi bu 200 damachilar bilan. Va oxirating ham, ya'ni kelajagingni nazar tutayapman. Oxir mana shu ketishing bo'ladigan bo'lsa, hech narsasiz bo'lib yuraversa mana shuni xor bo'lib, metallarga kelib, uying isimay, sveting o'chib, gazing o'chib, tappi yoqib, tappi yig'ib, mana shunday bo'lib yuraverasan. Agar mustaqil partiya bo'lishga yordam bermas ekansan, qo'llab-quvvatlamay yoki birlashmas ekansan, mana shunday 4 ta odam senlarni bir qilib istaganini qilib yuradi. Tushundingmi meni? Tushundingmi sanmangiz? Mana ahvol. Mana endi siyosatga aralashmayman, jim yashayman, bizga mustaqil partiya kerak emas. Mirziyoyevni tanqid qilib bo'lmaydi, prezidentni tanqid qilib bo'lmaydi deydigan sodda yolg'onlarga ishonayotgan, aldanayotgan xalqimiz diqqat bilan mana bu gaplarimni eshiting. Mana bu yerda Bakiro, ya'ni iqtisodchi bo'lgan, iqtisodiy masalalarni juda yaxshi tahlil qiladigan, hukumatni yashirgan ko'plab qarorlarini fosh qiladigan bloger mana bu statistikani e'lon qilyapti. Unda mana yozib qo'yilgan katta qilib: O'zbekiston oktyabr oyida Xitoyga 91 million 700 ming dollarlik gaz sotgan. Bu rasmiy ma'lumot. Lekin Xitoy esa o'zining rasmiy ma'lumotida O'zbekistondan 148 million dollarlik gaz sotib olganligini aytibdi. Nimaga bizning hukumatimizdagilar deyarli 60 million dollarga yaqin, ya'ni 57 million dollarlik gazni qayerga ketganligini aytmayapti, yashiryapti. Sababi bitta: mustaqil partiya yo'q. Bulardan so'rab talab qo'yadigan partiya yo'q. Ana bu 5 ta cho'ntak partiyasi o'zi uchun, o'zlarini maqtab, xalqni ahmoq qilish uchun ular tuzib, erkalatib qo'yilibdi. Shuning uchun mustaqil partiya tuzilmas ekan, xalq mana shunday aldanishda, mana shunday o'zini gazi bo'lib turib, lekin hukumat tepasidagilar uni boshqa davlatga sotib, cho'ntagini qappaytirib, xalqni xo'rlab, mana shunday aldashda davom etadi. Yaxshilab o'ylang, diqqat qilib o'ylang, jurnalistlar, blogerlar, xalqim, ziyolilar, ko'zingizni oching. Sizni birov o'ldirmaydi, sizni birov so'yib ketmaydi, sizni birov otib ketmaydi. Hammangiz birlashing. Xalq bo'lsak, dengiz bo'lamiz. Kuchimiz ham ko'p bo'ladi. Hech qanday noqonuniy narsani so'ramayapmiz. Shunchaki mustaqil partiya tashkil etaylik, hamma muammolarimiz hal bo'ladi. Hammasi hal bo'ladi. Agar mustaqil partiya tuzmasak, bunga erishmasak, mana hozirgidan 5 battar bo'lamiz. Hali bu bitta 60 million dollarga yaqin yo'qolgan, o'g'irlangan, yashirilgan, javob berilmayotgan pulni aytayapman men. Endi tasavvur qiling. Qanchadan qancha boshqa yo'nalishlarda mamlakatni, ya'ni xalqni puli kimlarningdir cho'ntagiga sovurilyapti. Yo'q bo'lib ketyapti. Shuning uchun ko'zingizni oching xalqim. Mustaqil partiya tuzish uchun qo'lingizdan kelgancha yordam bering. Qo'lingizdan kelgan imkoniyatda yordam bering. Mustaqil partiya tuzaman degan odamlar faqat va faqat sizning do'stingiz. Siz uchun harakat qilyapti. Afsuski mana ko'rib turibsizlar, hukumat iloji boricha yo'l qo'ymayapti mustaqil partiya bo'lishiga. Sababi oddiy. Sabab juda oddiy. Chunki xalqning manfaati bo'ladigan bo'lsa, bular mana shunday o'g'irlay olmaydi, talon-toroj qila olmay qoladi. Agar xalqda mana shunday talon-toroj bo'lmasligini, hukumatdagi mana shu o'g'rilarni, muttahamlarni qilayotgan ishini fosh qilib, ulardan talab qilib pulni joyiga qaytarib qo'yishni, xalqni yaxshi yashash uchun talab qilishni istasangiz, mustaqil partiya uchun harakat qiling. Mustaqil partiya uchun bor imkoniyatingizni ishga soling. Mustaqil partiya tuzaman deganlar yana qaytadi aytaman. Ular sizning do'stingiz. Mustaqil partiya tuzmaslikka da'vat qiluvchi, gapiruvchi har qanday inson bu xalqning dushmani, xalqning xoini. Haqiqiy xoin ana shular bo'ladi. Bemalol yuziga aytsangiz bo'ladi.